Men o'yladim, hop 8 ta eshigim bo'lsa, 4 million 5 million ketsa kerak. Birinchidan bitta baribir interyer dizayn qildirish kerak ekanmi deb o'ylayapman-da. Endi uy qurishni boshlayotganlar yoki qayta rekonstruksiya, qayta ta'mirdan o'tkazayotganlar uchun zo'r tavsiya bo'lyapti o'rtoqlar. Telegramda ko'p ochiladi. Remont degan. Bu jiddiy masala deb hisoblaysizmi o'zingiz? Eng jiddiy masalalardan. Tushunyapmanki, eshik iloji boricha tejash kerak bo'lmagan yo'nalish ekanda. Va eshik kelgandan keyin uni qo'yishgandan keyin umuman boshqa narsa bo'lib qoldi. Video yakunida ham shu fikrni bemalol shiorni aytishimiz uchun ham siz ko'nglingiz haqiqatda tinch bo'lganligini asoslab berishingiz kerak. Assalomu alaykum do'stlar. Toshkent shahri Chilonzor tumanidamiz. Xo'p, odatda blogerlarga nisbatan saviyali degan so'zni oxirgi paytlarda ishlatish biroz qiyin bo'lyapti, to'g'rimi? Lekin bugungi mijozimizga nisbatan biz aynan mana shu so'zni bemalol ishlatsak bo'ladi. Xullas, mijozimiz siz bilgan bloger o'zining saviyali va ajoyib videolar bilan tanilgan va ular bizning Akbarich kompaniyamizga murojaat qilganlar va eshiklarni xarid qilganlar. Eshiklar allaqachon o'rnatib berilgan. Ana endi hozir uylariga kiramiz, eshiklar haqidagi fikrlarni bilamiz. Birgalikda ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz aka. Charchamaysiz, yaxshimisiz? Rahmat. Bo'ray bo'lsin. Rahmat. Uylar zo'r chiqibdi. Rahmat aka. Hali tashqaridan ko'rganimdan shunaqa fikr paydo bo'ldi. Endi ichkaridagini hozir birgalikda tomoshabinlar bilan ko'ramiz. Xudo xolisa birgalikda ko'ramiz aka. Oldindan aytaman, hali to'liq tayyor deya olmayman uyimizni, lekin birlamchi yashash uchun bo'ladi. Xudo xolisa sekin-sekin qolgan etaplarni qilamiz. Siz bilan bugun suhbat qilishimiz asosiy maqsadi, mana siz uyni qayta ta'mirdan o'tkazasiz-da. Baribir qiyinchiliklari bor. Albatta. Qanaqa qiyinchiliklar o'tdi? Nima desa bo'ladi? Remont o'zi har doim shunaqa narsa ekanki, endi boshlayotganingizda umuman boshqa reja bilan boshlanadi. 2 haftada tugataman. Xuddi shunaqa. Endi boshlayotganingizda o'ylaysiz, bir oyda tugataman. Bizani случайda biz o'yladik, 1 oyda, 2 oyda maksimum tugatamiz deb o'ylagan edik. Lekin o'tgan yili tushunishingiz uchun aprelda boshlangan. Bu yili yanvar. Nimasi bilan uzayib ketdi? Nima qiyinchiligi bo'ldiki, shu uzayib vaqt ketdi? Men o'ylayman, birinchidan bitta baribir interyer dizayn qildirish kerak ekanmi deb o'ylayapman-da. Ya'ni nimaga? Chunki bizning holatda juda ham ko'p ishlar qaytadan qilinishiga to'g'ri kelib qoldi. Ya'ni bitta ish qilasiz, keyin yo'q, bu yerga men bunaqa narsa qilmoqchi edim deganingizdan keyin, unaqa qilmoqchi bo'lsang buni olib turish kerak-ku dedi yoki buni boshqatdan qilish kerak-ku deydi. Shu bilan misol uchun mana bu yerda ikkita xonani o'rtasini bo'luvchi anaqa qo'yganmiz, to'siq qo'yganmiz. U to'siq qo'yish uchun patolog olib turish kerak. Ya'ni mana shunaqa holatlar bizda ko'p bo'lib qoldi. O'shanga endi o'zbek xalqida shunaqa narsa bor. O'zim bilan o'zim qilib yuboraman deydi. Yo'l aka. Mana bamtga buni qo'yamiz, bu qo'yamiz, bo'ldi, shu bilan ish bitdi deyshadi. Lekin iloji boricha baribir interyer dizaynni oldindan qildirib, nimani qayerga qo'ymoqchi, nimani qayerda nima qilmoqchi, o'sha oldindan bilib olsa, ikkita ish bo'lib qolmasligi ehtimoli baribir yuqori bo'ladi. Eng katta xatoyimiz shu bo'ldi deb o'ylayapman baribir. Chunki oldindan qildirsangiz, mana misol uchun, aniq reja bo'ladi. Oddiy misol. Mana aboy ko'rasiz. Xo'p. Mana shu aboy qog'ozda, mana misol uchun aboyni ko'rishga borganingizda unaqa butun devorga qilib ko'rsatib bermaydi-yu, parchasini ko'rsatadi. Parchasini ko'rganingizda tushsa kerak deysiz. Lekin bitta ham yoqqa qilgandan keyin o'ylab qolasiz, bu sal yaltirar ekanda, baribir ham yaltirar ham ana nima desa bo'ladi. Ozgina teksturasi bor-da, ya'ni nol emas. Bu tekstura yillar o'tgan sari ozgina zeriktirib qo'yishi mumkin. Bu baribir qanaqadir klassikaga xosroq narsa-da. Bizni iloji boricha klassikadan qochuvdik, minimalizm tarafga yuryotdik-da. Misol uchun mana shu aboy misolida aytsa ham bo'ladi. Interyer dizayn qildirsangiz, ko'rasiz xonaning ichida qanaqa turishini-da. Bu demak bu aboy menga bo'lmaydi. Menga mana qanaqa aboy kerak ekan. Yoki men umuman aboy qildirishim kerak emas ekan, men emulsion kraska qildirishim kerak ekan. Fikr bo'ladi. Ya'ni o'shanga qarab boshidan hamma narsani aql bilan
qilib o'shanga qarab intilsangiz bitta reja bo'yicha o'shanda mana shu to'g'riroq bo'ladi deb hozircha mana xulosam eng birinchi xulosalardan biri birinchi xulosani o'zi endi uy qurishni boshlayotganlar yoki qayta rekonstruksiya qayta ta'mirdan o'tkazayotganlar uchun zo'r tavsiya bo'lyapti o'rtoqlar. Avvaldan sizlarda baribir reja bo'lishi kerak. Shu reja asosida ishlansa, uyda kim rejalarni tuzdi asosan? Hamma birgalikda. Bu ana nima desa bo'ladi? Menimcha hamma shunaqa bo'lsa kerak. Telegramda grupa ochiladi. Remont degan. O'shaning ichiga hamma qatnashchilar qo'shiladi. Uni moliyalashtiradigan odam, uni rejasi tepasida turadigan odam, yuguradigan hamma qo'shiladi. O'sha yerda keyin maslahatlashilinadi. Bunaqa narsa qilmoqchimiz, bunaqa qilmoqchimiz deb turib. Shunaqa bu yerda bitta odam deya olmaymiz, albatta. Adam baraka topsizlar o'zlari tepasida turib, remontni qarab ana qildilar. Hamma iloji boricha qatnashishga harakat qildik. Xo'p, bu mehmonxona adashmasam. Bu mehmonxona. Qarang. Endi eshiklarga bevosita to'xtalib o'tsak, Akbarich kompaniyasidan eshiklar xarid qilibsiz. Nechta eshik olgansiz? Xo'p, 8 ta eshik olganmiz. Hammasi bo'lib-a? Qarang, endi mana aniq konkret savol. Baribir uyga eshik qo'yish bu asosiy masalami? Ya'ni bu jiddiy masala deb hisoblaysizmi o'zingiz? Eng jiddiy masalalardan eshik qo'yish. Chunki men eshik bilan nima desa bo'ladi? Eshik masalasi ko'tarilgungacha men bunaqa jiddiy masala deb o'ylamagan edim-da. Chunki u yerda nyuanslar har xil juda ham ko'p ekan-da. U qanaqa eshik qo'ymoqchisiz, mana apnalichkasi, unisi, bunisi, zamoklari, mexanizmi, ya'ni hamma narsasi rol o'ynar ekan-da. O'shaning uchun endi ana qidirishni boshlaysiz, ChatGPTdan so'raysiz, Googledan anaqa qilasiz, qaraysiz. Tushunmaymanki, eshik iloji boricha tejash kerak bo'lmagan yo'nalish ekanda. Eng eshik masalasi. Agar pul sarflanishi kerak bo'lsa, asosiy eshikka sarflash kerak demoqchisiz. Eshik shunaqa yo'nalishlardan bittasi menimcha remontda deb o'ylayman-da. Chunki baribir oldin misol uchun remontga ish tushmagan odam sifatida e'tibor bermagan ekanman qanchalik eshik rol o'ynashini. Chunki remont mana misol uchun korobka holatida hali eshik yo'q paytida va eshik kelganidan keyin uni qo'yishgandan keyin umuman boshqa narsa bo'lib qoldi. Ya'ni eshik juda ham interyerda juda katta rol o'ynar ekanda eshik. Eng katta rollardan birini o'ynar ekan. Misol uchun deraza katta rol o'ynasa, eshik undan ham katta rol o'ynaydi. Chunki shu interyeringizni 3dan 1 qismi desa ham bo'ladi eshik. To'g'ri. O'shanga eshik masalasiga duch kelganimizda qarovimiz boshida o'sha har xil bozorlarga borildi, misol uchun internetdan qaraldi. Qarovimiz har xil eshiklar bor-da. Misol uchun kirsangiz internetga 700 mingdan boshlanadi, 500 mingdan boshlanadi deyshadi. Men o'ylayman, hop 8 ta eshigim bo'lsa 4 million 5 million ketsa kerak. Shunaqa deb o'yladim-da. Mashina endi sodda bo'lgan ekanman. Keyin qarovimiz yaxshi eshiklar, biz xohlayotgan eshiklar hech qanaqa 500 ming emas. Chunki materiali qimmat uni va qarovimiz ketyapti. 3 million, 4 million, 5 million, 6 million, 7 million, shu 10 milliongacha bo'lyapti. Biz xohlayotgan modellar. Keyin o'sha Akbarich eshiklarini ko'rganimdan keyin qayerda ko'rdingiz? Instagramdan ko'rganimdan keyin ko'ryapman. Bizga yoqadigan eshiklar va borib Muhammad akam bilan gaplashganimizdan keyin tushunman, shu bizga kerak eshiklar mana shu yerda bor. Undan ham biri juda ham nima bo'ladi? Tarixi katta bo'lgan kompaniyalardan ancha yildan beri O'zbekiston bozorida ishlab kelishadi. Juda ham ko'p mutaxassislar ishlaydi. Ya'ni tushunman, mana shu bizga kerak bo'lgan kompaniya. O'shandan keyin eshiklik buyurtma beryapmiz va narxini ko'ryapman-da. Okey. Bu boshida remontga taxminan ajratgan pulimni yarim. Eshik haqiqatda misol uchun nima desa bo'ladi? Yaxshi eshik olaman desangiz, bu o'sha yaxshi byudjet ajratishingiz kerak ekan eshiklarga. To'g'ri. Qarang, eshik olayotganda baribir bitta kompaniyani tanlaganingizdan keyin mana bu jihati yaxshi ekan-u, lekin degan joyi bo'ladi-da. Xayoldan bitta narsa o'tadi. Shu tomonini ham hech o'ylaganmisiz yo'qmi? Yaxshi ekan-u, lekin degan joyda sal o'ylanib qolamiz. Shu fikr o'tganmi xayolingizdan? Akbarich kompaniyasiga borganingizda? Endi menimcha istalgan, misol uchun hamyurtlarimiz o'zbekimizga baribir birinchi navbatda narxiga qaraymiz. Va sifatli narsa hech qachon arzon bo'la olmaydi baribir. To'g'ri. Ya'ni narxi sal qimmatroq ekan degan narsa ichimdan o'tgan bo'lishi mumkin, lekin
bu juda ham bir asosiy jihat deb aytolmayman. Chunki baribir misol uchun mana kelishib ishladik, eshiklarni qo'ydirdik. Endi baribir u yog'i vaqt bilan ko'riladigan narsa deb o'ylayman. To'g'ri, vaqt aytadi hamma narsa. Sal oldin aytdingiz o'zingiz, mana bu uylar 1954-yilda qurilgan. Agar o'sha hozir aytganlaridek, o'sha asosan eshikka, derazalarga, o'zi umuman uy uchun mehrli investitsiya kiritadigan bo'lsangiz, o'rtoqlar, balki ehtimol nasib etsa yaxshi kunlarda 2054-yillarda ham o'sha vaqtga borib almashtirishga to'g'ri kelib qolishi mumkin-da. O'shangacha biz bir mijozimiz uylariga borgandik, juda uzoq vaqtdan beri, taxminan 20 yildan beri Akbarich kompaniyasining eshiklaridan o'rnatgan ekanlar. Shu holatda turgan ekan. Borganimizda eshiklarda hech qanday o'zgarish yo'q. Ochib yopasiz, qanaqa bitta ortiqcha ovoz eshitmaysiz-da. O'zimiz hayron qoldik, o'zlari taklif etgandilar, borib aynan mana shuni ham YouTube'dagi bemalol manzilimizdan ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bu dizaynlar adashmasam klassik, neoklassika. Shunaqa deyilsa kerak. Endi biz uchun nima muhim edi? Naqshi bo'lmasin, jimjimador bo'lmasin, iloji boricha ko'zga tashlanmasin. Qanaqa remont qilsak ham uyni, misol uchun keyinchalik mana abo'yli o'zgarishi mumkin, to'g'rimi? Boshqa narsa bo'lishi mumkin o'rniga. Nima bo'lsa ham tushib ketursin eshiklar. Chunki baribir Sovet ittifoq paytida katta bo'lgan insonni miyasida shunaqa narsa bo'ladiki, mana shunaqa naqsh, nimadir bundoq qanaqadir katta narsalardan iloji boricha qochishga harakat qiladi. Chunki u yoshligidan shunaqa narsada katta bo'lganda, u joniga tegib ketganda unaqa narsa. Endi bilmayman, baribir moda qaytadigan narsa deyshadi-yu. Hozir mana misol uchun o'sha gilamlarni ilib qo'yish ham moda bo'lyapti, lekin baribir u darajada qanaqadir jimjimador, naqshli narsalar emas-da. O'shanga biz ham shu narsadan qochishga harakat qildik. E'tibor bersangiz, bu yerda ham ikkita dona rebrosi bor, ba'zida tepada bor. Bu yerda ham misol uchun bitta splashdan oyna qilinganda. Ya'ni iloji boricha ishlamasi bo'lmasin. Rangi ham bronzaga o'xshagan rangda. Shularda. Umumiy dizaynga, umumiy interyerga tushgan. Kim tavsiya qildi? Mana shunaqa eshik qo'ysangiz, uyni interyeriga ham mos tushadi degan fikr kimdan o'tdi? Yo'q, buni o'sha o'zimiz qarab, asosan mana misol uchun remont qilayotgan odamni eng yaqin do'sti nima? Pinterest. Pinterestga kiradi, kuni bo'yi o'sha qarab o'tiradi, qanaqa interyerlarni, boshqasini o'zini uyiga to'g'ri keladiganini. Shu biz ham Pinterestda juda ham ko'p o'tirganimizda ko'ryapmiz. Asosan biz xohlayotgan remontlarda, biz xohlayotgan interyerda aynan shunaqa turdagi eshiklar, shunaqa dizayndagi eshiklar. O'shanda o'yladim, demak bizga ham shunaqa kerak ekan va bu oppoq emas, e'tibor bersangiz, ya'ni oppoq qilmadik, ataylab sal oqdan sal qochdi, ya'ni sal sutrang deymizmi, sutrangdan sal kirroq. Mana versiyasida sutranga. Tushunarli. Ya'ni bu oqdagi nima desa bo'ladi, qanaqadir qarilgan, chizilgan joylar bo'lsa, bitta ko'rinmaydi. Bilinadi, u darajada bilinmaydi. Ko'p mijozlarimizga, masalan, uylarga boramiz, shu eshiklar yoqdimi desak, ha, yoqdi, zo'r ekan deyshadi-yu, lekin asos keltirishmaydi-da. Nimasi zo'r? Eshikni nimasi o'zi? Nimasi zo'r bo'lishi kerak-ku? Sizga nimasi yoqdi? degan savolda sal javob berishga qiynalib qolishadi. Siz qanaqa javob bergan bo'lardingiz? Nimasi o'zi Akbarich kompaniyasining eshiklari? Birinchi navbatda dizayn jihatdan chiroyli, o'zingiz ko'rib turibsiz. Ikkinchi jihatdan mexanizmlari yaxshi. Ya'ni yopganingizda baland ovoz chiqmaydi-da. Aytaylik, mana kechqurun misol uchun kimdir uxlayapti, bezovta qilgisi kelmayapti. O'shanda misol uchun ochib yopayotganingizda chaq etsa bilinadi. Misol uchun xush uyquda uxlaydigan insonlar sirasi uyg'onib ketadi. Bu yerda mexanizmda baland ovoz chiqmaydi. Adashmasam italyanskiy deyishgan edi. Hozir aniq bilmayman, lekin shunaqa adashmasam shunaqa deyishgan edi. Mexanizmlari ancha yaxshi. Vaqtida yetib keldim. Tayyorlanish vaqt bo'yicha muammo bo'lmadi. Bo'lmadimi? Vaqt bo'yicha muammo bo'lmadi, ya'ni o'z vaqtida aytilgan paytda. Buni ham qo'shsak bo'ladi demak, albatta. Albatta. Yaxshi. Uyga mehmonlar keldimi? Yo'q, hali kelmadi. Siz birinchi mehmonsiz. Yo'q, demak, uydagi kelgan mehmonlardan fikr olmoqchi edim. Demak, men o'zim fikrimni bildiraman. O'rtoqlar, eshiklar zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Jamshidxon, kompaniyamizning shiori borda, Akbarich ko'ngil tinch deydi. Ikkinchi qismdagi ko'ngil tinch bu mijozlarimizning qaysidir ma'nodagi fikrlari hisoblanadi. Ya'ni agar shu qism o'zini oqlasagina, ko'ngil tinch degan asos fikrni men bemalol baralla ayta olaman. Hozir mana shu tasvirga olishlarning yakunida ham, videoning yakunida ham shu fikrni bemalol shiorni aytishimiz uchun ham siz ko'nglingiz haqiqatda tinch bo'lganligini asoslab berishingiz kerak. Xo'p, ko'nglim tinch bo'lgani, bu misol uchun bordim.
ko'rdik, tanladik, gaplashdik. Biz faqat eshiklarni emas, mana bu yerdagi plintuslarni ham qo'llanganmiz-da. Ya'ni hammasini biz o'ylayotgandik. Xo'p, eshikni rangiga tushadigan plintus yo'q, plintus ham o'zida qilib bera olamiz. Plintus ham bo'ldi, zo'r unda. Hamma narsani o'ziga qilib berisha oladi. Demak, men eshik bilan plintusning rangi bir-biriga tushadimi yo'qmi o'ylab o'tirmayman. Ko'ngil tinch, bo'ldi, o'zligi bilishadi. Bitta kraskani o'tgan foydalanishadi. O'zligi qilib berishadi. Ya'ni biz tanladik, mexanik boshqa narsasini, oynalarni tanladik, bo'ldi. Qolganini o'zligi hammasi pat-ключ vaqtida qilib berishadi. Bo'ldi. Vaqti bo'ldi, kelishda qilib berishdi. Asosan shu taraflama ko'ngil tinch qilsangiz bo'ladi-da, bemalol. Asosan uy qurayotgan insonda o'ylayotgan tashvishlari ko'p bo'ladi-da, do'stlar. Shu tashvishlardan biroz uzoqlashish uchun ham bemalol kompaniyamizga murojaat qilsangiz, xodimlarimiz sizlarni xursand qilib uylaringizga qaytarib yuborishadi. Boshqa eshik, deraza yoki boshqa bir mayda detallarga umuman hayolingizni chalg'itmasdan ishni davom ettirsangiz bo'ladi. Tavsiya etasizmi? Albatta. Akbarich, ko'ngil tinch. Ko'ngil tinch. Do'stlar, fikrlarni eshitdinglar, sal qoldi-ya. Fikrlarni eshitdinglar. Xullas, kompaniyamizga murojaat qilsanglar, keyingi 30-40 yil davomida eshik haqida umuman o'ylamasliginglar mumkin. Bu haqida faqat biz Akbarich kompaniyasi xodimlari qayg'uradilar. Xullas, agar eshik kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizga mukammal taklif beramiz. Biz siz istagan o'lchamda, siz istagan dizaynda va siz istagan mukammallikda eshiklarni tayyorlab beramiz. Akbarich, ko'ngil tinch.